Assalomu alaykum, kutib qolmadingizmi? Qo'limni ushlama, yur ko'chaga. Nimaga ushlamay yuraman, uyalasanmi? Tegma, ey. Dadosh. Dadosh dema mani. Shashlik olib beraymi? Yo'q, tutun aka, hidi yoqmadi uncha, uzr lekin. Shundan sepyoz qilib ikkita tiqaylik. Hozir besh barmoq yeding, kammi o'sha? Ishtaha tortyapti-da, yeylik. Ey, yeylik, ey. Мороженое deysizmi? Yo'q, hech shart emas, pulingiz ketmasin. Yo'q. Kelsam bitta мороженое olib beray. Hozir 15 ta yeding мороженое ni. O'chib qilaylik, 16 qilaylik. Ey! Voy, dugonalarim. Nima qilibdi? Xijolat bo'lamanda. Ha, boshqa joyga boramiz. Sevinch, pochchang tanish. Yana qachon kelamiz parkka? Bilmasam, darslarim ko'p, g'azal yodlashim kerak, gashta tikishim kerak. Man ham ruboiylar yodlayman. Bir kun olib keldim parkka deb meni aldamang. 16, 17, 18 kunlari bayram bo'ladi bitta Qurbon hayitga, bilasizmi? Ha, bilaman, bilaman. DJ lar, animatorlar, konkurslar bo'ladi, olib kelasizmi? Ha, o'zi kimni olib kelay deb o'tiribman o'zi. Olib keling lekin, ey. Qachon ketamiz? Yo, hali 6 kun ham oshom. Yo, men kechqurun yurmayman, o'zim qo'rqaman. Ketmaysan uyingga sen? Hali kech tushmadi-ku. Kecha shu paytdan beri men bilan yuribsan sen. Ha, yo'q. Ha. Aytdim, nima uyqum kelyapti.